Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, Skoda avtosaloniga keldik. Sergelida joylashgan. Do'stlar, hozir ko'rayotganingizda ichkariga kiramiz. Ichkarida Skoda Kodiaq buni ikki xil pozitsiyasini sizlarga ko'rsataman. Bu yerda Style va Ambition degan pozitsiyalari bor. Kiramiz, ko'ramiz. Do'stlar, kanalga yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videodan xabardor bo'lib turasizlar. Gapni cho'zmagan holda avtosalonga kiramiz. Yana bir narsa do'stlar, nima deydi? Instagram kanalimizga ham obuna bo'linglar. Instagram kanalimizda har doimgidek istoriyalar bo'ladi, jonli efirlar bo'ladi. U yerda juda ham yangiliklar ko'p bo'ladi. Instagram anaqam opisaniyada bo'ladi, ya'ni silkasi. Keyin do'stlar, yana bir narsa, gap ko'payib ketyapti. Bu Skodamizni, Kodiakimizni test drive qilish kerakmi yoki yo'qmi? Albatta kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringlar. Agar kerak bo'lsa, test drive'ini qilamiz. Qani bo'lmasam, avtosalonga ketdik. Assalomu alaykum. Rahmat. Xo'p, endi mana ko'rayotgan bo'lsangiz, Skoda ochilibdi bizda ham. O'sha Skoda bo'yicha ma'lumotlar bizga kerak. Shahnoz menejerimiz bizga bugun mashinamizni qisqacha obzorni qilib beradilar va narxlar bo'yicha ma'lumot beradilar. Bo'lmasa boshlaylik. Bo'ldi do'stlar, menimcha tushunarli. Men hozir bulardan ancha ma'lumot oldim. Shahnoza, rahmat sizga ham. Kattakon. Hozir endi u yog'ini men o'zim birgalikda sizlar bilan tushuntirib beraman. Ya'ni Skoda Kodiakimizni qanaqa farqlari bor? Ya'ni nimadan? Skoda Kodiaq Style va Skoda Kodiaq Ambition. Ya'ni ikki xil pozitsiyada bor. Skoda hozircha bitta Kodiaq nimasini, mashinasini bizga taqdim etgan. Do'stlar, men sizlarga gapni cho'zmasdan hozir tushuntirib beraman. Ko'rib turganingizlar, Skoda Kodiaq Style pozitsiyasida, ya'ni komplektatsiyasida birinchi narxini aytib qo'yik. Narxi 399 million. Keyin bularning nima farqi bor degan nimaga to'xtalamiz. Так, Skoda Kodiaq Ambition va Style'ning farqi, bu Style'imiz уже topovi desek bo'ladi, ya'ni pozitsiyasi уже oxirgisi, full deyshadi. Deylik, ularni farqi birinchisi diskasi. Diskasi bu Style'imizniki 18, ya'ni 235 55 R18. Shunaqa qilsak to'g'ri bo'ladi. Va bu yerda Ambition'imizda otganim, buni 17 diska bilan jihozlangan. Ya'ni diskasida birinchi farqi 18, Style'imizda Ambition'da 17 diska. Xo'p, keyin bu ko'rayotgan bo'lsanglar, farlarga e'tibor berasizlar. Farlarimiz LED, ya'ni LED jihozlangan, ya'ni LEDlar bilan jihozlangan. Ambition'imizda galogen, o'zimizning sariq. Ya'ni tushunmaganlar uchun xeytirlar kommentariyada bab yozishadi. Так, bunimizni Style'imizga keladigan bo'lsak, saloni eko koja, ya'ni kojinli salon va 7 qismli, ya'ni nima desak bo'ladi, 7 o'rindiqli kojinli salon va 7 o'rindiqlik. Bunimizni Ambition'imizga keladigan bo'lsak, unimizni 5 o'rindiqlik va u kojinli salon emas. Xo'p, yana sizlarga nima aytish mumkin? Ha, albatta, bu mashinamizda, ya'ni Style pozitsiyasida 360 gradus kamera joylashtirilgan, 5 ta tarafdan bemalol ko'rish imkoniyatiga ega. Ambition'imizda esa faqat zadniy kamera, ya'ni orqani ko'rish uchun kamera bor. Keyin bu mashinamizni, Style'imizni, Style komplektatsiyamizni bagajniklari knopka orqali ochiladi. Ya'ni knopkani bossasizlar bagaj ochiladi. Knopkani bossasizlar bagaj yopiladi. Shu. Ambition'imizga keladigan bo'lsak, unda ruchnoy. Ruchnoy ochib yopiladi. Bu joylarni tushuntirdim. Keyin yana mashinamizni dizayniga keladigan bo'lsak, yon qismlarda bu Style'imizni nikel qilingan, nikel simon va Style pozitsiyamizda o'zida pardalari bor. Ya'ni orqa oynalariga o'zini zavodskoy pardalari bor. Ya'ni chiqib tushadigan pardalar, tushundingizmi? Yana nimasini aytishim mumkin sizlarga? Qolgan narsalarni yana orqasidan ko'rsatamiz yoki salon ichkarisidan yana tushuntirib beramiz. Birinchi bo'lib sizlarga tushuntiradigan narsamiz shu Style bilan Ambition pozitsiyalarini nima farqlari borligini tushuntirdik. Unimizni, ya'ni Ambition'imizni yana to'liqroq sizlarga bu yerga o'tib ko'rsatamiz. Xo'p do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu Skoda Kodiaq Ambition pozitsiyasida, ya'ni Style pozitsiyasi bo'yicha sizlarga ma'lumot berdim. Ikkalovini farqini ham sizlarga tushuntirib berdim. Va aytilmagan ma'lumotlardan ikkalovini kuzovi bir xil, umuman kuzov bir xil, motori ham bir xil. Ha, motorga keladigan bo'lsak, motori 2 litr, ya'ni 2 obyomga ega turbo dvigatel va 180 ot kuchiga ega. Motor haqida ham ma'lumotga ega bo'ldinglar. Do'stlar, nimani aytishimiz mumkin? Agar sizlarga qiziq bo'lsa, mana shu ko'rib turganingizlar,
Ya'ni nima deydi? Cardiac ambitionni sizlarga test drive qilib, obzorni qilib berish kerakmi yoki yo'qmi? Shu bo'yicha albatta o'z izohlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. Menimcha biz uchun qiziq. Agar qiling Abdulaziz deydigan bo'lsangiz, buni ham test drive'ini qilib sizlar uchun chiqaramiz. Keyin buni narxini bitta ko'rsam, ha, bo'ldi. 347 million ekan, do'stlar. Bunimiz narxi nech pul deb aytayotganlar uchun 347 million ekan. Xo'p, do'stlar, mana mashinamizning orqa tarafiga o'tdik. Bu yerda sizlarga ko'rsatishim kerak, ya'ni style komplektatsiyasida nimalar bor, o'zgarishlar. Hozir ko'ramiz. Bu yerdan bagajimiz knopkali, bosamiz. Knopka bosganimizdan keyin avtomatikki o'zi ko'tariladi. Mana bagajni ko'rishingiz mumkin. Aytayotganimdek, style pozitsiyasida bu 7 o'rindiqli bo'ladi, ambition deyotganimizda 5 o'rinlik bo'ladi. Va buni qo'lda yopilmaydi. Bu hammasi elektronniy. Mana mashinani bosamiz, bo'ldi. O'zi yopiladi. Orqa faralarni, dizaynlarini ko'rishingiz mumkin. Bular ham LED qilib mana shunaqa dizayn berilgan. I bu yerda Skoda yozuvlarimiz qo'yilgan. Sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bo'lmasa, hozir style pozitsiyasini ko'rsatdik, endi ambitionni ko'rsatamiz. Xo'p, do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir style komplektatsiyasini ko'rdinglar, ya'ni style komplektatsiyamizda o'zi avtomatikki ochilib, o'zi avtomatikki yopiladi, ya'ni knopka bilan. Bunimizda ambition pozitsiyasiga keladigan bo'lsak, buni mana knopkada bu hech qanaqa o'zi ochilmayapti. Men buni o'zim ochyapman, mana ko'rishingiz mumkin. Ruchka ochiladi bu. Bunimizga keladigan bo'lsak, bunimiz 5 o'rindiqli bo'ladi. U style pozitsiyasida ham, ambition pozitsiyasida ham bir xil, ya'ni bagajli qismimizga o'tamiz. Mana bagajli qismida mana bunaqa parda bor. Mana pardamizni yopib qo'ydim. Nimaga bunaqa parda deb o'ylashingiz mumkin? Quyoshlardan saqlaydi, ya'ni bagajligimizga qo'ygan narsalarimizga quyosh tushmasligini ta'minlaydigan narsa. Menimcha qulay. Buni yopishga keladigan bo'lsak, mana bu yerda tortadigan joy qilib qo'ygan, lekin yaxshi. Buni ruchka yopamiz. Ya'ni o'zimiz ushni qo'lda yopamiz. Xo'p, do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, men hozir Cardiac Ambition pozitsiyasining ichida o'tiribman. Mashinani aytadigan bo'lsak, buyoqlari, mana bu joylar aqua printlari bor, buni aqua print qilingan. Bu joylari xrom, ya'ni 4 ta oyna chirib chiqarish bor albatta. Bunimizga keladigan bo'lsak, ya'ni avtomat korobka bunimiz 7 qismlik. U ham, bu ham, ya'ni style ham, ambition ham 7 qismlik avtomat korobka. Xo'p, bunga hech qanaqa pretenziya yo'q. Va eng qiziq joyi, menga yoqqan joyi, bularimizni mana hozir aytgancha kalti yo'q buni. Start stop bilan ekan, ya'ni start stop bilan zavod qilinadigan. Kalti shu yerda bo'lsa bo'ldi, start stop bilan zavod qilinadi. Keyin mana bu displeylarimizga keladigan bo'lsak, bular ham hozir kalti yo'q, yonmaydi. Displeylarimiz nima deydi? Monitorli ekan. Bu albatta yaxshi, monitor bo'lgani. Yana eslatib o'tganim, bu ambitionimizda tablolarimiz mexanikki, nariga styleimizda elektronik bo'ladi. Rulimiz multirul. Hozir mana tak, tepaga, pastga bor. Xo'p, men qoldirib ketmaydi, aga. O'zimizga tortish yo'q, yo'q. O'zimizga yo'q mana. Faqat tepaga, pastga qilsa bo'ladi bemalol. Joylashtirib olsa bo'ladi. Keyin rullarimiz multirul, ya'ni multirul deyotganim bemalol bu yerdan displeylarimizni boshqarsak bo'ladi. Tepaga, pastga nima deydi, cruise control bunda yo'q, to'g'ri, faqatgina mashina ekranni boshqarsa bo'ladi. Barlarimiz bor, yo'q emas, bemalol o'tirsa bo'ladi. Sedeniga keladigan bo'lsak, ambition endi ko'jimiz desa, material desak ham, lekin material bo'lsa ham yomon emas. Xo'p, bu joylarimizni ko'rdik. Sizlarga men faqatgina hozir qisqacha ma'lumot beraman, sababi men obzor qilmayapman. Qisqacha ma'lumot shulardan iborat edi. Do'stlar, hozir ambitionimizni ko'rdik, endi styleimizni ham ko'ramiz. Xo'p, do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, hozir Cardiac style pozitsiyasining ichida o'tiramiz. Bu pozitsiyasi menga yoqdi, sababi u eng fulli bo'ladi va yoqqan taraflardan eng nimasi kojinli salon, uji kojinli salon srazi bilinmoqda, o'tirganingizda uji baribir boshqacha bo'ladi. Mana bu joylari ham o'shani stilidan berilgan. Mana barlarimiz ko'rishimiz mumkin, barlarimiz yomon emas. Va eng asosiy narsasi, hozir men qo'limga pultini oldim. Mana pultini ko'rishingiz mumkin, menimcha qo'nyapti degan umiddaman. Xo'p, pultni ichida bo'lganida mashinamiz start stop bilan zavod qilinadi. Bosamiz. Mana zavod bo'ldi, ko'rib turganingizda. Rullarimiz elektronli, u ham, bu ham. Men shuni eslatib o'taman. Bu yerda mana o'sha monitorlarimiz, yana qaytarib o'tib ketaman. Nima deydi? Monitorlarimiz bor, bu yerda hamma narsani ko'rsatadi. Va style pozitsiyamizda bu yerda tablolarimiz elektronli. Elektronli etib o'tib ketdim sizlarga. Elektronli bo'lganligi uchun bu dizaynlari ham boshqacha bu uji. Multirul, bu ham rullarimizni hozir regrovkasini ko'ramiz oldin, bularni ko'raylik. Monitorlarimizni o'chirib yoqib qo'ysak bo'ladi. Va ko'rib turganingizdek, avtomat 7 qismli bu ham.
Mana bu joylari ham bor, buni ham mana bunaq ochiladi. Ko'rsatdik i bardachoklari. Bu yerda klimat kontrol adashmasam bor-da, klimat kontroli bor. Mana klimat kontrollarimiz ishlayapti, zo'r. Avto qo'yib qo'yamiz. Mashinaga ko'p gap qilmaymiz. Adashmasam keyin bu yerda yana bitta qiziq joyi bor. Telefonlarimizni, agar telefonlarimiz bezprovodnoy zaryadka qabul qiladigan bo'lsa, ya'ni bezprovodnoy zaryadka oladigan bo'lsa, mana bu joyga qo'yib bemalol telefonlarimizni bezprovodnoy zaryadka bilan zaryadka qilishimiz mumkin. Bu albatta qulayliklari yaxshi. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, bu mashinamizda 360 gradusli kamera bor. Hozir shuni ko'ramiz, monitorda chiqadi. Mana bosdik. Do'stlar, qaranglar, mana hozir bu yerda shifrada artotdilar, mana mana shu joylari ham ko'rinmoqda. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bunda bossak bo'ladi. Mana mana shu joyi, yon tarafi, oldi. Mana oldini ham ko'rsatyapti. Orqa, mana orqaga yurayotganimizni ham ko'rsatadi va 360 shunda qo'yib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni nima demoqchiman, orqalarni ham mana shunaqa tarzda ko'rib bemalol olib ketishimiz mumkin. Bu joylarni menimcha tushundinglar. Keyin bu mashinamizda sport rejimlari ham bor. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Uning uchun mana bu joydan mod rejim, ya'ni mod bosamiz. Bosdik. Ekranga qaraymiz. Ekranga ko'rayotgan bo'lsangiz, hozir obichni yana bir bor bosib boraman, ulgurmadik. Mana obichni ko'rayotgan bo'lsangiz, yoki de eco, ya'ni ekonomichni variant, obichni va sport. Menimcha bu sport qiziq, qani endi bir tezdiroq qilib ko'rsak, mana shu sportida va mana bu aytayotgani o'zimiz xohlaganimizcha nastroyka qilishimiz mumkin degani bu. Va snack, ya'ni qishlik kunlarda, qish, qorlik deylik, qishlik deyman. Qorlik yo'llarda mana mashinani tekshirsak bo'ladi. Menimcha qisqagina tushunchamiz sizlarga kerak deb o'ylayman. Menimcha qisqa va nonda bo'ldi. Xo'p do'stlar, bu style pozitsiyasida ham, ambition pozitsiyasida ham tomda panoramamiz bor. Hozir men sizlarga panoramani ko'rsataman. Panoramamiz cho'tki, uje bu luk emas, panorama bo'pti. Xo'p, ochamiz. Mana uni bosib ochamiz. Birinchi bu materialni ochib olamiz. Ha, keyin hozir men sizlarga ko'rsataman panoramamiz qanaqa ochilishini. Xo'p, orqagacha, lekin panorama juda ham katta qilingan. Bu albatta yaxshi. Mana endi ochamiz. Tak. Panoramamiz ochilyapti. Mana ochilish holatini ko'rdinglar. Menimcha juda ham zo'r. Albatta panoramasi bo'lganligi ham bu mashinamizga ancha-muncha vid berib turibdi va kerak bo'ladi degan umiddaman. Xo'p do'stlar, keyin yana bitta narsani eslatib o'tmoqchiman. Style bilan ambition pozitsiyasini farqi, yana bir farqi. Mana hozir sizlarga rulni ko'rsataman. Tak. Rulimizni pastga, tepaga, mana ko'rayotganingizdek, pastga, o'zimizga ham tortish mumkin, ya'ni o'zimizga ham chiqadi. Men nimaga aytaman, bu style pozitsiyasida bor, ambition pozitsiyasida bu narsa yo'q. Ambition pozitsiyasida faqatgina tepaga, pastga tushadi. Do'stlar, keyin hater do'stlarimizga qarata gapilgan, otilgan toshlar deydimi? Hater do'stlarimiz uchun biz hozir obzor qilmayapmiz, noto'g'ri kommentariyalar yozish shart emas. Biz sizlarga faqatgina mashinani tashqi ko'rinishi va birinchi ko'rinish. Mana mashinaga o'tirdingiz, mashinada nima ko'zingiz tashlangan, shularni. Agar obzor kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, obzorni ham qilamiz. Menimcha qiziq bo'ldi. Salonlar bo'yicha ham agar qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz, mashinani ko'rsatamiz yana. Lekin men bugun gapni cho'zishni umuman kerak yo'q, gap cho'zmayman. O'shaning uchun sizlarga qisqacha u bilan buni nima farqi borligini aytib o'tdim va ma'lumotlarni berdim. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi videolardan xabardor bo'lib turasizlar. Sizlar bilan Abdulaziz bo'ldi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha salomat bo'linglar.